Assalomu alaykum hammaga, qizlarjonlar. Mana, tovarlar kelib oldi. Man birrovga ofisga keldim. Qaranglar, qanaqa chiroyli tovar olganman. И katta tovar bu, katta summa bo'lgan o'zi ham. Mana bu yerda Grizzly антижир, mana bu dozatori bilan. Bizani Grizzly Azilitdan ming marta zo'r и umuman hidi yo'q. Yo'talib, ko'nglinglar aynib tozalamaysizlar, maza qilib, bemalol, oson tozalab olasizlar. Rosa yaxshi narsa. Maza qilib ishlatasizlar. Mana, 60 sekund sepib qo'yasiz, 1 minut turadi. 1 minutda butun chirklarni ko'chirib beradi. Keyingisi, mana buni ko'rsatmoqchi edim. Kapsulalar kir yuvishga rosa ham zo'r narsa bu ham. 15 ta bo'ladi ichida. Пятновыводитель ichida, qizlar. Чисто корейский mahsulot, mana, ko'ryapsizlar. Корейский, hamma narsa корейский. Ichida ishlatilgan mahsulotlari hammasi корейский bu yerda. Xo'p, pomada, bu ham заказ. Mana bu yerda konditsioner, bu ham заказ. Qaranglar, qanaqa zo'r konditsioner. Сухой shampun doim заказ qilishadi manda. Rosa ko'p ketadigan narsa. Сухой shampunimiz o'sha qayerqadir shoshib